Assalomu alaykum aziz hamyurtlar, qadrli do'stlar. Toshkent, Perm, Toshkent, Yekaterinburg, Chelyabinsk, Tyumen, Tobolsk shaharlariga do'stlar, ishonchli reyslar kimdan kim ketmoqchi bo'lsa, sifatli avtobuslarda do'stlar, tanlovda adashmanglar. Ekrandagi ishonchli raqamlarga telefon qilinglar, bog'langlar do'stlar, bemalol behijoat ko'rib. Mana akalarimiz xursandchilik bilan ketyapti do'stlar. Shunaqangi Reysiy avtobusda ketmoqchi bo'lsanglar, bemalol behijoat. Aka qalayapsizda? Normalmi? Yo'q, akalar mana to'g'ri to'lmasa ketayotgan reysiy avtobuslarimiz. Sharoitlar, kamchiliklar yo'qmi aka? Yo'q, zakon. Bemalol. Tavsiya qilasizlarmi akalar? Komfort, Korolyovskiy. Sog' bo'linglar akalar, yaxshi bo'linglar, oq yo'l. Normalni kelyapmiz. Yo'q aka. Qayerdansiz? Xorazmdan. Xorazm. Tavsiya qilasizmi o'g'illarga? Xorazmdan kelaverman, ajoyib. Normal sharoitlar yetarli. Hamma sharoit bor, nima kerak yana? Sog' bo'ling og'a. Oq yo'l hammalarga akalar. Ko'rib turganlardek ishonchli reysiy avtobuslarimiz. Shunaqangi qulay, komfortabil avtobuslarda ketmoqchi bo'lgan fuqarolarga tavsiya qilamiz do'stlar. Mana ko'rib turibsizlar hozir. Birinchi, ikkinchi avtobusimiz. Mana tamojini oldamiz do'stlar.